Ona tobis qochmasin. Ona tobis qochmasin, dildan orom qocharkan. Uyimizda rayhonlar chanqab suvsiz qolarkan. Ona tobis qochmasin. Ona tobis qochmasin, kapkul menga qolarkan. Bemaza ovqatlarim faqat sizga yoqarkan. Ona tobis qochmasin. Ona tobis qochmasin, menga qiyin bo'larkan. Kir ko'rmagan ko'ylaklarim kirxonada yotarkan. Ona tobis qochmasin. Onajon tobis qochmasin, opam singlim og'rib qolarkan, ko'zlariga yosh olib yoningizga yotib olarkan. Maqtasam yuzlarin oy derdim. Ko'zlarin yulduzga tenglardim. O'xshashin osmondan izlardim. Yo oydan tushganmi onalar, yo oydan tushganmi ayollar. Gullar ham ochlar ayol deb, hislari sochlar ayol deb, dod erkaklar oslar ayol deb. Yo oydan tushganmi onalar, yo oydan tushganmi ayollar. Kimdir savol berdi. Kimdir savol berdi, aytgin Muhammad, yolg'iz sen rasulsan, butkul olamga dod. Kimga yaxshilik qilay? Ota-onamgami yoki yoxud bolamga? Rasul javob berdi. Tingla so'zimni birodar, so'zlarimni ikki bora quloqingga ilgin. Dunyoda imkon topa olsang, faqat ota-onangga yaxshilik qiling. Faqat. Ona tobis qochmasin. Onajon tobis qochmasin, alam hasrat tirnar ekan. Onajon tobis qochmasin, dushmanlarim kular ekan. Sizga bergan dardni Allohim menga bersa bo'lar ekan. Barcha onalarimiz umrlari uzoq bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling.